Qilgan bo'laman, hokimni. To'xtash, bitta gapim bor, senlarga zarur gapim bor. Turishmagin, turishgin. Hay turish. Qulog'i jajabmi? Yo'q, qulog'imga emas, hammangga gapiraman. Haligida urushganman, eslaringdami? Dadasi bilan urushganman. Hozir kelyapti, o'g'illarni olib kelyapti. Men dadasi bilan urushaman. Ne, блядь? O'g'li bilan urushaversanmi? So'rashamiz. Давай, so'ra. Qo'qishib bersanmi? Yo'q. Kuching bormi, Usmon? Vali? Sen ben bilan hazillashma, o'yinga uchib qo'yib yuboraman. Ha, seni-chi Usmon, kuching bormi, urushasanmi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Olmaysanmi? O'g'illari kelyapti, 5 ta o'g'li bor ekan uni. Kelavur javob, meni ham 5 ta bolam bor dedim. Urushaveramizmi? Javobmi? Javob. Давай, Og'a, siz zo'risiz. Давай. Давай. Qo'qishib bersanmi ish qilib? Men dadasini uraman, senlar o'g'lini urushasan, uqdimi? O'g'lini uramiz. O'g'lini urasanmi? Qanaqa qilib urasan, o'g'lim? Bir bal. Tushunyapsizlarmi buni ma'nosini? E, Ali, sen shpagat ochchi, shpagatni ochiladimi? Ajimaynoqchi 10 ta. Hadi Usmon, sen ham chiq. Man beklar avlodidanman. Bittada yiqitaman. Oyog'ini yerdan uzmasam, otamning o'g'li emasman. Bo'ldi, turib kuchimizni ko'rsatamiz endi. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi atletlar ham. Давай jangga.